Yangi ixtiro akalar, xuddi mashinani keramika qilinganga o'xshab qoladi g'ishingiz. 2025-yilda yangilik, yangi ixtiro qilganmiz akalar, ko'rishinglar mumkin. Mana suv shimayapti. Mana yangi lak mana. Eronga zakaz qilganmiz. Nomi Nanoplast. 20 litr bo'ladi bitta upakovkada. 1 litri 5 kvadrat g'ishga yetadi, o'ziga nam olmaydi. O'ziga nam olmagandan keyin g'ish uzoqqa yetadi. Muzlamaydi g'ish. Mana bu lak surkalmagan. O'ziga nam olyapti. Yangi ixtiro akalar, kimga shunaqa laklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga murojaat qiling. Birinchi qo'l оптом narxda yetkazib beramiz. Do'stlar, bu lak dediku, lekin lakka o'xshab yaltillamaydi. G'isht qanday bo'lsa, ana shunday bo'ladi. Suv quyganingizdan keyin lekin o'ziga olmaydi. Xuddi lak surtilganga o'xshab qoladi. Mana bunisi ham. Xuddi mashinani keramika qilinganga o'xshab qoladi g'ishingiz. Bu lakka o'xshab yaltillab, hali archilib, oftobda piyoz po'choqqa o'xshab archilmaydi. Mana bu teshik teshiklari borligiga ham surkaganmiz. Mana bu tomoniga sepilmagan, bu tomoniga sepilgan. O'ziga olmayapti. Yana bir marta aytamiz, bu lakka o'xshab yaltillab turmaydi. G'isht qanday bo'lsa, ana shunday turadi. Bronka qilinganga o'xshab turadi. Mana. Yumalab tushib ketadi.